Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda 10 million so'mdan 50 million so'mgacha bo'lgan pul mukofotlarini kimlar olishi haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Agar videomizni manfaatli deb bilsangiz, bir dona like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qonunchilikdagi yangiliklar. Musobaqa g'oliblari pul mukofoti bilan rag'batlantiriladi. Qarorga ko'ra, musobaqada g'olib bo'lgan harbiy xizmatchilar quyidagicha rag'batlantiriladi. Birinchi bosqichda g'olib bo'lgan jamoaning har bir a'zosi bir yo'la to'lanadigan 10 million so'm pul mukofoti hamda jamoa uchun harbiy qism, muassasa komandiri, boshlig'i kubogi. Ikkinchi bosqichda g'olib bo'lgan jamoaning har bir a'zosi bir yo'la to'lanadigan 30 million so'm pul mukofoti hamda jamoa uchun harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni kubogi. Uchinchi bosqichda g'olib bo'lgan jamoaning har bir a'zosi bir yo'la to'lanadigan 50 million so'm pul mukofoti hamda jamoa uchun mudofaa vaziri kubogi. Mudofaa vazirligi musobaqalarni tashkil etish va o'tkazish bo'yicha muvofiqlashtiruvchi organ hisoblanadi. Musobaqada ishtirok etuvchi hamda saralab olingan harbiy xizmatchilar hisobini yuritish maqsadida xizmat doirasida foydalanish uchun mo'ljallangan yagona elektron reyestr joriy etiladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Telegramdagi huquqiy axborot kanali.